Salom do'stlar, sizlar bilan Crystal Gaming. Bugungi videoda Shohim bilan birgalikda maktab seriallarini olamiz. Salomlashib qo'y. Barcha assalomu alaykum do'stlar, sizlar men Shohkim. Bugun biz Crystal Gaming bilan birinchi qismini olamiz. Maktab serialining. Obuna bo'lib qo'yinglar, like ham bosib qo'yinglar. Kanalga bo'lsam, let's go. Soat necha? Qancha? 8:30 bo'libdi bu. Maktabga borish vaqti bo'libdi. Yugurdi. To'rtta kitobimiz bugun bor do'stlar. To'rtta kitob. Va butsini olamiz, to'rtta daftar. Ketdik. Endi Shohkimga kiramiz, Shohkim. Shohkim. Hozir chiqaman. Ketdik. Bo'l. Hozir narsani to'g'rilab olay. Mayli. Ketdik. Ketdik. Yugurdik. Kechga qolyapmiz. Soat 8 oldi. 8da edi maktab. Ha. Tezlashib borishimiz kerak do'stlar. Yugurdik. Biz borgunimizcha like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Hamma kelibdi-ku. Konduktor. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Tamam, chiqamiz. Nega qolib keldinglar? Biz ovqatga o'tirgandik, shundaymi? Ha. Biz ovqatga o'tirgandik ustoz. Ha, mayli. Birinchi savol. Maktab hali endi boshlandi. Mayli. Bo'ldi endi. O'zimiz yozamiz do'stlar. Birinchi matematika. Matematika kitobini qo'yamiz va yozamiz. Yozamiz. Do'stlar, ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Birinchi tugadi. Ketdik, tanaffus ham bo'lib qoldi. Nonushtamamiz qolib ketdi-ku. Uyga olib Yo'q, ketamiz. yo'l qilishimiz kerak. Ketdik. Tanaffusgacha borib bilamizmikin? Boramiz. Uyimiz hali ham maktabning yonida. Bo'lmasa bora olmasdik. Voy, men o'g'lim. Endi men bitta non va bitta steak. Pul ham olamiz, pul. Ha, pul. Puldan Men hammasidan 10 ta 30 so'm olamiz. oldim men, 30. Men hammasidan 5 ta olaman ovqatning. Ovqatlarni, pullarni internetga solaman. Butsi. Do'stlar, endi bizga nima dars? Ketdik. Kechga qolyapmiz. Shohkim, ketdik. Bu haqiqiy Shohkim. Hech qanaqa fake emasman do'stlar. Mana ovozim ham bir xil. Yo'q, steak deb olishim kerak. Ketdik. Kir. Hozir. Ketdik. Ustoz, dars tugadimi? Ha, tugadi. Qani yozdik, ikkinchi soat boshlandi. 10 ta yozamiz. O, tanaffus bo'ldi. Tanaffus bo'ldi. Ketdik. Crystal Gaming tanaffusdan bo'pti. Yo'q, men urib yubording. Kechirasan. Crystal Gaming Men ham cookie bo'lishim kerak, cookie. Men non yemam va steakim yo'q. Ketdik. Oilani yeb kelamiz. Maktabgacha dam olish kerak, ey. Maktabning tarixiga Men kimdir uryaptimi do'stlar? Bunda hozir bilan bordim. Kel. Tanaffus. Chingir. Tanaffus tugabdi. Tanaffus tugadi. Ey do'stlar, endi o'tiramiz. Video yoqayotgan bo'lsa like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Endi biz nima qilamiz? 3 soat bizga o'qish edi. O'qish. Kitob. Faqat kitob chiqamiz, daftar emas. Kursimni tushirib oldim. Kitob o'qiymiz. Ustoz bitta qishloqqa turib yuribdi. Hozir uni o'ldirib tashlayman. Do'stlar, steak yeb olamiz. Ustoz, uringma uni. Mana. Hozir uraman uni. Turib olay buni. Yorib tashlayman. Man urdim. Endi keling joyiga tushdimi endi? Ha, albatta, keyin joyga tushdi. Rahmat. Bo'ldi, o'qish o'qiylik. Yozamiz. O'qiymiz. Adashib ketdim do'stlar. Endi o'qiyapmiz biza. Chingir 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 chingir. Yo, tanaffus bo'ldi. Yo, Kristal Gaming ketdik. Ketdik. Hozir jismoniy tarbiya. Ketdik. Ketdik. Burada kiyinish xonasi ham yo'q. Do'stlar. Yurib qo'yaylik. Ketdik. Nimaga o'zi? Bu kiyim qolib ketibdi. Men kiyib olganman bu kiyimni. Do'stlar, videoga yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Ikkinchi qismi chiqishi uchun 10 ta like bossanglar ikkinchi qismi chiqadi. Endi bu Ha, esdan chiqdi. Shohkim kanaliga ham obuna bo'ling. U endigi yilgacha 200 ta bo'lishi kerak. Ketdik, Kristal Gaming ketdik. Ketdi. Ya, voy. Qornim ochdi. Maktabga borib. Menda Yomg'ir ham o'tirib yo'qdi. Endi klassda o'tamiz shekilli. Yo'q, yomg'irda zavqli bo'ladi. Ovqat yeb olay. Ustoz bizni qo'l jismoniy tarbiya o'tkazadimi? Ha. Ungacha sizlar 5 guruh maktabni aylanasizlar. Nimaga biz faqat bizmi? Ha. Kenashib aylanib kelinglar. Xo'p. Hop, ustoz ketdi. 5 guruh o'tamiz. Yes. Yugurdik, tez bo'lishimiz kerak. Yo'q. Yana yiqilib tushdi. Herobrine. Yer. Birinchi guruhni Birinchi guruh. yugurib bo'ldik. Birinchi guruh bo'ldi. Hozir ikkinchi guruhni ham yugurib bo'lamiz. Ikkinchi guruhni yugurib bo'ldim. Men ham ikkinchi guruhni yugurib bo'ldim. Endi uchinchi guruhni yugurib bo'lishimiz kerak. Endi uchinchi guruhni ham bo'ldim. Ham bo'ldi ikkinchi guruhni. Tez bo'lishimiz kerak. Yo'q, olmaymasam bo'lmaydi, yo'q, istagim yo'q. Ovqatim judayam oz, yuguraman. Men to'rtinchi guruhni ham bo'ldim. Men ham to'rtinchi guruhni bo'ldim, hozir bo'ldim. Endi oxirgi guruh qoldi. Men bo'ldim, Shohkim. Tez unga qarab turaman. Shuning uchun o'ngga turaman. Uyga ketamiz. Ustozning sababi Ustoz, bu oxirgi soat edi. Endi uyga boraversak bo'ladimi? Ha, boraveringlar. Ketdik, bo'ldi. ketdik. Ketdik, Kristal Gaming. Ketdik. Bo'l. Ketdik. Biz uyga boramiz. Sandiqimizga hamma narsani solishimiz kerak. Hamma narsani solamiz. Keyin bosdik ruchkalarni. Pulni ko'rdan ko'rga olib qo'yamiz. Bugun ochilmagan ekan do'kon, ertaga ochilar ekan. Yo'q, qishloqlar. Hozir o'zingiz chiqsanglar, qo'yib tashlayman. Jismoniy tarbiya kiyimi. Mayli, yuraversinglar. Jismoniy tarbiya kiyimi tashlayman. O'ynaysanmi? Ha, ketdik. Quloqni chog'iramiz. Hop. Senda. Bordim. 1, 2, 3. Tutaman. To'xta. Endi senda. 3 ta sanab ketaver. 1, 2, 3. Qanday? Bitolmasang kel, bitolmasang kel. Yo'q, men ovqatim oz qoldi, Kristal Gaming. Ovqat yeb chiqay. Shungacha suv bermay quruqqa chiqaman. Sezmaydi. Mana shu yerda o'tiraman. Bitta, yo'q, 10 ta stik olaman. Let's go. 720 oldi. Mana. Shohkim keldi. La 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 la, men Yo'q, men seni ikisini ko'rdim. Men daraxtni ustida edim. Tutolmasang kel kel, tutolmasang kel kel. Ey, zombi bor ekan. Yo'q, zombi, men o'ldiraman hozir. O'ldiramiz. Sen Sen meni tutolmaysan. La la la. La la la. Yo'q, man, yo'q. Nima desak Wow. Yo, what the fuck? Is damn bro. Qachon? Do'stlar, men tutolmayapman. Tezim juda past ekan. Bo'ldi, uyga kelib yotamiz. Yotish payti bo'ldi. Meni kuzatma. Ketdim. Uyimda qolyapti o'zi. Biroq kuzatyapti. Ketdik, tashqariga chiqaylik. Xayr obunachilar, bugun sizlar bilan Crystal Gaming va Shoh Game bo'ldi. Agar ikkinchi qism chiqishini xohlasanglar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Ha, 10 ta likedan keyin ikkinchi qism chiqadi. Obuna ham bo'lib qo'yinglar. Barcha xayr. Sizlar bilan Shoh Game va Crystal Gaming edi. Xayr.